Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Pochchamni umr yo'ldoshim deya olmayman. Hayotiy hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Pochchasiga turmushga chiqqan qizning kechinmalari. Bugungi kunim ham gap eshitishdan boshlandi. Sababi bir qarashda oddiygina. U kiyishi kerak bo'lgan ko'ylakning o'rniga boshqasini dazmollab qo'yganim. Yo'q, sabab ko'ylakda emas. 5 daqiqada uning istagini taxt qilib berishim mumkin. Aslida hamma gap yaralangan ko'ngillarimizda. Bolalar ham hoynahoy uyg'onishgan bo'lsa kerak. Dadasining vajohatidan qo'rqib xonalarda o'tirishgandir. Eshik qarsillab yopilishi bilan muxlisa xonasidan yugurib chiqdi. Derazadan hovliga bir qaradida otasining mashinasi o't olgach yonimga o'tirdi. Xola, dadam ishga ketdi. To qaytgunicha siz ham keta qoling. Ukamga o'zim qarayman. 10 yashar qizcha bu so'zlarni dona-dona qilib, ishonch bilan aytgani yuragimni battar ezdi. Unga nima deb javob qaytarishni bilmay kalovlanib turganimda, "Oyi" degancha ko'zlarini ishqalab Muslimbek bo'y ko'rsatdi. "Oyi emas, xola degin." Muxlisa endi ukasiga qarab qo'lini niqtab gapirdi. Endigina 3 yoshdan oshgan jiyanim bu gapning mag'ziga yetmay bag'rimga o'zini otdi. Men esa bo'g'zimga tiqilgan yig'ini ushlab tura olmadim. Quchog'imdagi uyqusi ochilmagan, hali bu dunyoning achchiq haqiqatidan bexabar, shiringina bolakayni bolam deya erkalay olmay, labimni tishlagancha o'ksib-o'ksib yig'ladim. Faqat yig'i aralash bir so'zni takrorlardim. Opa, opajon. Qarang. Kapalak tutib bering. Xotiram qatidagi eng birinchi voqea opam ikkimiz bog'da o'ynab yurganimizda uning menga kapalak tutib bergani. Opam men tug'ilganimda 10 yosh bo'lgan. Meni o'zi katta qilgan. Uni hammadan ko'p yaxshi ko'rardim. Kelinlik libosini kiyganida rosa yig'laganim. Ketmang deya yalinganim. Meni opamdan ayirgan kiyovni juda yomon ko'rganim. Muxlisa chaqalog'idan qizg'anganim. Hammasi bir paytlari men uchun shirin xotira edi. Endi esa hayot opam bilan birga bu xotiralarimni ham yuragimdan yulib olgandek. Opam endigina 30 ga to'lgandi. Uning yashagisi juda ham yashagisi kelardi. 90 yaxshi bo'lib ketarman deya Muslimbekni dunyoga keltirdi. Doim bolalarim onasiga to'ymay qolaverishadimi? Deya yum-yum yig'lardi. Men uni ovutish uchun har chand urinmay nurab borayotganini his qilib turardim. Bir zamonlar kepalaklar tutib bergan, sochlarimni o'rib qo'ygan, bog'chayu maktabga qo'limdan yetaklab olib borgan sirdoshim, mehribonim kundan kun salomatligini yo'qotaverganini ko'rish dilimni azoblardi. Ammo uning dardlarini ola olmasdim. Gohida Zarnigor singlim, seni ham ezib yubordim-a? Nima qilay? Oyimga yig'la olmayman. Shundoq ham otam ikkisi ado bo'lishdi. Pochchang esa og'iz juftlashim bilan meni chalg'itishga urinadi derdi. 6 yilga og'riqlar, kurashlar bir kunda tugadi. Saraton bir ayol hayotini mahv etdi. Ota-onani farzand dog'ida kuydirdi. Singilni opasidan ayirdi. Ikki qora ko'zni volidasi mehridan judo qildi. Sen yashaysan deya juftini foniy dunyoga qo'yib yubormaslik uchun uning qo'llaridan mahkam ushlagan qo'llarini havoda muallaq qoldirdi.
Ta apamning yil oshib bo'lmaguncha o'lim haqligini tan ola olmadim. Ammo kichik jiyanim kabi uning shifoxonadan qaytishini kuta olmasdim. Har kuni qon bosimi ko'tarilib ketadigan onam, pana-panalarda yig'laydigan otamga qarab ayriliqning achchig'ini yanada totardim. Opamning ma'rakalari o'tgach, u kishining qaynonasi uyimizga serqatnov bo'lib qoldi. Ota-onam Xudo xola kelib ketgach, doim yana ham mung'ayib qolishardi. Men Xudo tomon pochchamni uylantirishmoqchi ekanliklarini sezardim. Opam bu haqda menga oxirgi kunlarda gapirgandi. Kunim bitishi aniq. Mana pochchang chet ellarga olib borib ham davolatib keldi. Baribir foydasi bo'lmadi. Men endi ko'p yashamayman. Umrim kam qoldi. Yagona istagim mendan keyin yaxshi ayol kelsin o'rnimga. Deganlarida ularning na ko'zida yosh bor edi, na ovozida titroq. Men esa rahmatlining taqdirini tan olib aytgan bu gaplarga chiday olmay xonadan otilib chiqib, shifoxona hovlisida so'zsiz ko'z yosh to'kkandim. Ota-onamning qarorini eshitib esa hovlimizning burchagiga borib oldim-da. Bir paytlari opam meni uchradigan arg'imchoq bog'langan daraxt yoniga tiz cho'kib, bor ovozim bilan "Opa, opajon" deya nido qilib yig'ladim. Naq 5 oy men hammani bu niyatidan qaytarish uchun kurashdim. Ammo yaqinlarimning bari bir so'zni dastak qilib olgandi. Opaning bolalariga begona ayol onalik qilsinmi? Ularning boshini o'zing silasang, marhumaning ruhi shod bo'lardi. Muslimbek avval boshdan meni oyi derdi. Chunki chaqaloqligidan o'zim unga qaradim. Opam shifoxonada muolajalar olayotganida Alloh ham aytgan, qornini ham to'ydirgan men bo'ldim. Shungami, yoshidan oshgan go'dak mendan ayrilgisi kelmas. Pochcham uyiga olib ketsa, yana oyimga boraman deb biznikiga talpinardi. Oyi, jiyanlarim biz bilan yashay qolishsin. Pochcham istagan payti kelib ko'radi. Olib ketadi uyiga. Mayli, men oila qurmasdan ham ularga qarashga roziman dedim. Vaziyatdan chiqish yo'lini topgandek bir kuni onamga. Murod hech qachon bolalarini bermaydi. Buning ustiga nevaralarim onasidan ayrilgani yetmagandek, otasiz o'sishlarini istamayman. Qizim, bu hayot. Uning sinoviga ko'nmoqdan o'zga ilojimiz yo'q. Onam menga boshqa so'z ayta olmadi. Men ham ularga yana nimadir deya olmadim. Axiri ko'ndirishdi. Bir yarim yilda eng suyuklilarim, opamdan va ko'ngil qo'yganimdan ayrildim. Rahmatli opam doim to'yingda "Xayr singiljonim" deya qo'shiq aytaman. Senga o'xshab kelin ko'ylagingizni yeching deya to'polon qilmayman deb hazil qilardilar. Mening to'yim ham bo'lmadi. Unda mehribonimga qo'shiq kuylash ham nasib qilmadi. Bir kunda qarindosh urug'larning kattalari jam bo'lib, pochchamning uyiga olib borib qo'yishdi. Mana qarib bir yildan beri opamning uyida yashayapman. Buvisi har uyimizga kelganida Muslimbekka meni oyi deb chaqirishini o'qtirgan. Muslimbek esa to katta bo'lgunicha xolasi bu uyda ularga qarab yashab turadi deb hisoblaydi. Muslimbek onasini eslolmaydi. U uchun oyisi menman. Pochcham, men uni turmush o'rtog'im deb ham ayta olmayman. U esa mendan opamni izlaydi. Topa olmagach xunob bo'ladi. Bizning na tashqi ko'rinishimiz, na fe'l atvorimiz o'xshash edi. Ikkimiz ikki xil dunyo edik. Tag'in o'rtamizdagi 10 yillik farq ham har qadamda ko'zga tashlanadi. Men juftim deya uning ko'ngliga yoqish uchun biror harakat qilishga botina olmayman. U ham ayoli sifatida meni qabul qila olmaydi. Eng yomoni ikkimizning ham ko'nglimiz
o'zganing dardi bilan yaralangan. U sevib uylangan opamga. Men esa sevgi neligini anglatgan insonimni qo'msayman. Ammo bu nikohga barham berolmasligimizni ikkimizga-da kundek ravshan. Chidashdan boshqa choramiz yo'q. Ba'zida balki u menga biroz mehribonroq bo'lsa, kichik xatom uchun ham janjal yasamasdan tushuntirsa, o'rgatsa, ko'nishim osonroq kecharmidi deb o'ylayman. Yana kim biladi deysiz? Ota-onamga qo'shtirnoq ichidagi turmushimdan so'z ocha olmayman. Ular katta qizini yo'qotishgani yetmagandek, mening ham baxtsizligimga dosh bera olishmasligi aniq. Sabr qilishim, kurashishim lozimligini ham bilaman. Ota-onamni kuygan yuragini tirnamaslik, bag'rimda oyi deb uyqusidan uyg'ongisi kelmayotgan bolakayni uyg'otib yubormaslik uchun ham. Muxlis esa ana hovliga chiqib olib qandaydir eshitib yodlab olganini aytyapti. Yorilgin tosh, yorilgin. Men onamni ko'rayin. Ichimda men ham unga jo'r bo'laman. Yorilgin tosh, yorilgin. Men opamni ko'rayin. Dardimni kim bilandir bo'lishgim kelganidagina bu voqealarni hikoya qilib bermadim. Aslida aytmoqchi bo'lganim, bu hayotning sinovlari ko'p ekan. Insonlardan eng og'ir damda ham to'g'ri qaror chiqarib bo'lish talab qilinar ekan. Gohida biz yaxshi bo'ladi deb o'ylaganlarimiz insonni yanada ezishi, baxtdan judo qilishi mumkin ekan. Shuningdek, biz yomon deb o'ylaganlarimiz ham bir kuni yaxshi bo'lib qolishi hech gap emas. Har holda men endi shunga umid qilmoqchiman. Hikoya tamom. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.